Assalomu alaykum do'stlar, bilan kanal Abbos va Kamina. Abbos do'stlar, bugungi videomiz Forza Horizon 5 va bitta savol ko'p keladi menga. Abbos aka, nega video kam chiqadi? Haftada 2 marta chiqaradi. Chiqas ko'proq. Heyo, xabar salom do'stlar, sizlar bilan Zedon do'stlar. Bugun video sizlar, bugun video sizlar bilan birga biz GTA 5 RP serveridamiz do'stlar. Bugun o'yinga bekordan-bekorga kirganim yo'q. Men bugun tuning show domini olmoqchiman do'stlar. Ya'ni 3-chi qismda adashmayotgan bo'lsam, agar adashayotgan bo'lsam, kommentariyalarda to'g'ri yozinglar. Deysizki, siz men gap bo'lyapsizki. Men unaqa, men uyimda mana uyimga qo'qqanimni ko'rdingizmi? Bir aka. Deysizki, bor, osha bor ko'p deysizki, lekin bular odam endi. Nima deganingiz eshitdingiz aka? Nima deganingiz? Yo, eshitmadim, eshitmadim. Bo'ldi. Da, xullas qaranglar do'stlar, videoni previewdan ham ko'rib o'rgandirsizlar, tushungandirsizlar. Ha. Uyingizga sizni crash berdi. Ey, bular besh kishining oldi qotib qoldingiz. To'xtang, opsimga uzun ko'ylagim kiyib olayim. Xo'p do'stlar, qaranglar, videoni boshidan ham ko'rgandirsizlar. Bugun sizlar bilan birga bizlar legendarni bo'lgan, oldingi videoda ham aytdim, esingizda bo'lsa, bir anaqa garajga olib kirib, o'sha tuningga olib kirib, tuning mashina qani. Tuning qilaman deydim, lekin narxini ko'rib qochib ketdim. Hozir endi o'sha do'stlar, men sizlarga mashina ko'rsatsam hozir, hamda tashqari chiqamiz. Va do'stlar, mana 350Z do'stlar, Nissan 350Z bu mashinani drift mashinalarga qiziqadigan JDM karchiklar, o'zi JDMchilar hammasi biladi, yaxshi taniydi. Mashina legendarni bo'lgan, legenda mashina, prosta industriyaga, o'zim bu industriyaga anchagina ko'p narsa olib kelgan. Bugun do'stlar, mana shu mashinani polni tuning qilamiz. I do'stlar, qarayinglar, agar 1000 dollar yig'sanglar, mashinani bagi bor, mashinani 400 ga olib chiqsa bo'ladi. Bu degani bezot ekani Monza mashinasi bilan bir xil yuradi degani. Qaysiz kiydirmang. Deysizki, mol sotganda gapirsa bo'ladi. Do'stlar, like yig'sanglar, bugun borib, bugun bordim men keyingi videoda o'zi tuning qilib o'shani tuning qilib yaxshilab polni bagi bor. Endi bag do'stlar, rostini aytsam, agar kimdir qilmoqchi bo'lsa, bu narsani takrorlamanglar. Aytib o'tgandek, bu bag. Hozir endi do'stlar, mashinaga o'tirib turib ichini ko'rsatib turaman sizlarga. Bezotga kelib olsa ham kerak hozir. Mana ichi oddiy do'stlar, tak sibi, normalniy. Do'stlar, bo'lmasa hozir beshkam kutamiz i videoni davom ettiramiz. Xullas do'stlar, bezotga kirdi. Hozir o'tiramiz endi. Qaranglar do'stlar, sizlarni hammalarni GTA 5 RP Rocker serverida yoki любой boshqa proyektda kutamiz. Albatta kirishinglar bilan nastroykaga kirib, F12 basmasini bosib nastroykaga kirib, любой boshqa proyekt deganda aytib ketdim, 13 server bor o'zi. Da, 13 server bor do'stlar, ya'ni proyekt deganda boshqa proyekt emas, именно mash proyektda boshqa anaqa serverlarni aytaman. Har xil savollar berishyapti. Rockford Nation serverida o'ynaysizlar ham deb yozdi. Do'stlar, qaranglar, bu mashinaning maksimal kasi 222, ghost toyimizda 600 mingmi deb aytsak. Bir tarafdan ko'raylik, qarang. Hozir tushib qaraman, beshga o'shani to'xtadim, o'zi baqirib tashlamang. Qaranglar, kiramiz, dokumentga kiramiz. Yo'q, bu yerda probeg 154 km, qatta bu yerda narxi prodat bo'lsa ko'rinadimi? Meni bo'lsa ko'rinadi, men personajdan bilan. Qani bu yerda tra anaqa mana Zcam. Qani Zcam? Porsche 350 yo'q bo'lmas, Toyota, Nissan Z man 600 ming. 600 ming dollar go'st to'yimiz narxi, davlatda sotib olishi. Menga adashmasam bu mashina keysdan tushdi. Adashmayapman, aniq keysdan tushdi. Hozir endi do'stlar, qaranglar, bankka borib pul yechamiz. Birinchi operatsiyamiz. Qatta bank bor deysizki, mana chapda bank bor ekan. Bankka borib pul yechib, bitta narsani e'tibor berdim. Qatta uyingizga kiradi hozir. Deysizki, shart emas, iltimos. Men buni o'zim uchun qo'yman deysizki, o'zim uchun emasmi? Ishoninglar, mashina ikkita ishlab yig'di shu pulni, borib pul yo'g'idi. Ikkita ishlab yig'madim deysizki, go'sht tashib yig'dim. Prosta menga prosta bu mashina tuning qilish yoqadi o'zi, mashinani tuning qilish. Men o'shanga yoqadi tuning qilish mashinalar, men sevaman. Masalan, yaqinda Need for Speed Unbound chiqadi, biladiganlar bo'lsa, даже 3 haftadan 4 haftadan keyin o'shanda etishlari bo'yicha, da etishlari bo'yicha emas, aniq va videolarni ko'rdim. Prosta nevomerniy tuning narsalar qo'yib yuborotgan ekan. Mashinani bir mingtadan ko'p do'stlar, o'ylayapsizlar, mingtadan ko'p tuningga. Hozir endi 500 ming yecha olamiz bu yerdan. Bizga 500 ming. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Do'stlar, qaranglar, bo'lmasa 500 ming yechdik. Hozir birinchi o'qiladigan ishimiz bu tuning qilishga borish. Mana tuning qilish qanchaga tushadi, donaymi? Bilmayman bizga. Bilmayman. Bilmayman bizga. O'shaning uchun do'stlar, like bosib, bilet jasur. Hop do'stlar, mayli. Kenzar bo'lmayman, o'zi mayli endi. Do'stlar, qaranglar, hozir bu yerga tuning qilamiz. Nima mashinani nimasi yoqmayapti bizga, sizga aytmanglar.
Nasıl yokmayıp değil ki ben iyi maçta. Maçta nasıl yokmayıp siz gideyim ha? Bu ne portadı? Hazır Bezot'ki ekranı yok bir zaman dostlar. İyi devam ettiğimiz. Yanımda bulayım diye çıkar dayım. Beşe darakla aptaşken siz dostlar kempiter arasından etibar vermek çiğdim. Grafika yok hazır. Siz otken bu şöyle GTG'ye abunabiliyene geldi. Lekin şundayım tekstürkeli yok. Nege? Savaş doğru. Qarayla, внутренний модификация на boshlaymiz. Dvigatel 78 000 deyizki. V6 3.5 litrli anaqa ekan. Yo beyizki bu ekonom emas bu. Beyizki men qilaman beyizki. Menga anaqa qilmang. Tarmaza do'stlar, kerakli narsa go'nishli mashina uchun tarmaza, transmissiya 38 000. Men do'stlar bilasizlar bu pullarni qancha topganman. Prosta zanija chiqmaymiz mashinani. Apuskat qilamiz hozirgina. Apuskat deydim. O'sha vaqt o'zi apuskat qilmaymiz, zanijat qilamiz deydim. Mayli endi farqi nima? To'g'rimi? To'g'rimi? Qo'ydim hozir, qo'ydim. Turbo tuning qo'yamiz do'stlar. Qaranglar. Turbo tuning bilan o'zi turbo bilan magnetizatsiya bo'ladi o'zi. Ikki xil. Magnetizatsiya bu amerikanskiy mashinalarda bo'ladi. Bunda oldidan chiqib turadigan ko'rgandirsizlar. O'zi mashina kapotidan beshga ko'ryapsiz. Ko'ryapsiz beshga? Bezodagi nima gapiryapsiz? Spoiler beyski, spoiler, qani spoiler. Buni beyski, qak bez buni beyski o'ylayapsizmi? Chuni qarangda drift qiladigan mashina beyski, drift qiladigan mashina. Qani hozir nechga qilmasligimiz mumkin? Beyski sizni kuligiz. Qarang, orqasiga yonoq qo'yamiz. Hop, bumper, oldi bumper. Bula fu. Nima morda bu? Bula nima bu? Bashara bu. Standart nisqa qanaqa o'zi? Bular hozir mana shu hozir bumper qilmay turaylik. Chuta oldi bumper vasi yoqmayapti bor-ku. Menga yoqmadi. Uh, bula. Uh. Uy, dostlar, prosta uf, bakovo yubka. Ha, bakovo yubka. Da, bakovo yubka ham ana karbon qilamiz. Vixlib. Vixlib yon tomondan chiqarsa bo'larmi-kina? Vixlibda. Da, farqi yo'narsa ekan. Tepaga qarayapti bunda. Tepaga qaragan qo'yamiz, deysiz 48 mm sarsiga. Reshotka, tom. Nima qo'ydim hozir? Nima almashyapti? Nima almashyapti? Nima almashdi? Deysiz, madar sezdingizmi? Balkim oldi bir narsasi almashtirayotgandir. Reshotka deganda nima almashyapti reshotka? Salonmi yoki? Yo'q. Mana tushunmayapman. Da o'yimiz. Kapot. Ne, u slishkam bo'lib ketdi. Oy, ish. Yaxshi-yu, no, yarashmaydi mashina, bo'lmaydi. Bir qilamiz, chunki salon almashyapti, deysiz, ko'rasizmi, qarang. Bir qilamiz, salonni almashtiramiz. Kalisa, do'stlar, kalisoga keladigan bo'lsa, sal muammo bo'ladi kalyosa tanlash chunki sal rostinasam disk qo'yish bo'yicha sal anaqam bor menda kasallik deydimi uncha disklarni anaqa qilmayman yoqmaydi masalan men o'zi bebis qo'ymoqchi edim boshida butga hozir ko'ringchi qanaqa bebislar bor ekan o'shanga qarab birorta yaxshi bitta bebis qo'yamiz shuna ko'rinishi voy blyad ayoq o'lib qolgan yetib qana bizga hali keraksiz qatiq keldi deyapti. Bu nechta modifikatsiyaga keluvdik, hop. Kapotda krishani qotdik. Hop, standa. Yo, krishani qotdik, qilgan ekanmiz. Kaliso qotdik, da, kaliso qotdik. Bebis tanlab qotdik, bebis qidirib qotdik qanaqadir. Hop. Vulkan do'stlar, mana bu Volk deganini bor-ku, diska. Mana shu Volk, da, Volk. Men buni birinchi bo'lib anaqada ko'rganman. Net for Speed Most Wanted'da ko'rganman. Volk, BBS, BBS'lar o'sha ko'p mashinalarning diskalarning nomini o'sha yerda o'rganganman. Rostini aytsam, yomon kolxoz tuning qilardim o'tda beyska men, ashaylagan. Bilaman, bu diskam chiroyli ekan, beyska qarang. Chiroyli ko'rinmoqda. Nima diska bu? Sport Power'mi? Bir nima yozilgan ekan. Beyska sizga ko'rinmayapti ekan ekranimi? Ko'rib o'tiribman. Qanaqasi ko'rib o'tiribsiz? Ekran. Ekran yo'qmi? Ekran yo'qmi? Ha, mayli. Demayli beysi. Mana bu
Bilin, ben bu mesela standart ne bebesdi. Motion için yarışmaya prosun etsem bu. Yani gol işini mi ki var? O şaka la koyun. No, o şaka, o şaka kadar ama azı yendi ben. Gol işini, uff bilin bir etkim ama kalayım. Fuuu. Başı çıralı gördük etkiyi, huni gördük oldu. Var ki bu diye. Fuuu, bir etkin de ben bu. Maşana koyun. Belli. Bilin, ben bir çıralı iken. Hoş geldin arkadaş, mesela maşın yok şeyin diskanı, Nexia'yan, Lacetti'ye koyuşuyan. Bor, bir bir de... Kimler çiçkine değil miydi? Rolls Royce kofayın da. Toshkentda mashinga o'xshagan diskani ko'rdim. Bunaqa emas, bunaqa anaqa emas, karbonli emas. Mamlaqasini 20 bittami, 22 tami shunaqa edi. Lashet deganmi qo'yishgan ekan. Endi o'zi shunaqa xunik ko'rinmoqdi. Instagramdan chiqadi. Borib shunaqa quskilarim kelib ketadi o'sha mashinadan ko'rib borib, prosta tushunmayman-da qaysi kallar bilan odamlar tuning qiladi. Bunaqa mashinalar ham bor-ku. Mana bu ham chiroyli, masalan, mana bu ham diski, zvyozdochka, standartni. Bilin etkanımda dostlar, diske tanılaşı şaşı esarlı. Her şey kıyın narsa şu. Diske, ne prosta kıyın, cüda kıyın narsa. Bu kuddanı, hani ayolla kırıp, dükkanı kırıp, kim talli diye bize çün miyimiz o? Münce, kup kap geçişade, münce nakilişade, bazar gibi, bargın kemikti, varo. Ha, uzağdan koyayım, lupanı basıyorum. Ha, bekle, şu hakkısı buradı, etmişsin. Oy. Oyunu bir aylantır bakalım, bunu kurma, uzağdan koyaydı. Maşiyam yaxshi, bu ham sport. Kechga salonda etish ortasi yo'q, qaysi birini qo'yib yetgan tushunmayman. Ana bilmayman. U bilin, oy! Volk. Bo'ldi, qoldiring, shunga o'xshatib bo'ldi. U bilin, bebismi? Yo'q, bebis emas ekan. Nariga narvani turdi. Zaltoy Volk yaxshi. Balabi, realni to'man do'stlar. Bittada ko'rdim, mana shu yuragim jiz etdi deydi. Mana buni biz kapotni ko'rmoqchi edikmi? Yok kapot mas, reshotkan ko'rmoqchi edim, nima ish qotganini. Deyski, tushunmayman. Nima ish qotganini tushunmayman, mana shu reshotkani bor-ku. Realni to'g'ri aytish. Ichida emasmi? Oke. Ichi ekran edi. Yo'q, besi ichida ham narsa o'zgarmayapti. Bilmadim. Mana shu nima? Erim masonda kirib almashtirib ko'raman. Rul o'zgarayotganmi ekan? Yo'q, rul o'sha. Nuka bumper oldi bumper. Mash oldi bumper bor-ku, mana qarang bizga. Blafu. Bla. Oldi bumper standartni standartni qoldiringiz-da, daje mana mash shu masalan mamunikida o'zi. Complete. Complete, lekin bizga oldi shunaqa xuni ko'rinyapti menga bor-ku. Bla, mayli hozir olib qo'yiraman, jaqimatmasa keyin sizcha do'stlar yozib qoldiringlar kommentariyada, birinchi variantmi yo standartni qoldiring? Bir bilan standartni pasti bir xil, no mambu, lekin slishkam bor ko'p, bla, shi. Niyo qo'yamizmi beska? Qo'yasmi? Yo'q, beska. Belly Faro 12 men qo'yaman unaqa narsalar, vinyl. Dragon qo'yamizmi beska? Dragon. Petrol vinyllari bor ekan. Yo, bu yo anime bo'yapti. Anime ham qo'ysa bo'ladi-yu, no. Hozir emas, keyinchalik almashtiraman. Bu qanaqadir oddiy. Как непонятно видно. Давайте хоза винил кимимиз де, тонер қойейли, биринчи лимузин. Оза лимузин тонировкасы бор чекин, да, ошани айтаман. Бор эди-ю. Ошани айтаман де, беси. Қанақадан қиламиз? Беси енді савол шунда. Енді дискеге қарап қилас. Э, дискеге қарап қилишатам, деса, сила қоп-қора қилсаңыз ҳам чиройли туради, мана кўрисизми? Диске золотой де, диске. Диске золотой ҳам чиройли, чишли. Қоп-қора. Қоп-қора дисми? Standartni qoralang qilamiz. Tipini almashtirsak, masalan, jemchujni qilib, keyin Matvich, matni gapirgan. Chrom, metal. Metal ham chiroyli ekan lekin. Yo, kommentariy yozib qoldiring do'stlar, chunki rang almashtira olaman. Ahmoqqa rang almashtirish oson deyishadi. Bilin, çöte chrom yemem de bakma. Oy, kıynel olma, kıynel olma dostum. Rast neyse yok mu kıynel olma. Renk tanılış. Hadi öyle, oza iki tane standart renk vardı. Üçte, üçte derece. Ok, seri,
Seri ham ko'p ishlatilmaydi. Qora, oq qora o'zi aslan ishlatilgan rang. Chotki ranglardan biri mana mana shu ikkitasi. O'ylab qolmang endi. Nima qilaydigan o'g'li? Balki bes ketgandek qora qilaveraman chunki rang almashtirsam yo'q qiyin emas. Klakson. Mentovskoy beski, operski. Bo'pti, klakson almashtirmayman. 18 ming o'zi infarkt bo'ldim. 184 ming qoldi beski, o'zi 200 ming. Bilmadi. Hali tuning qilish kerak chip. U chip tuning qilamiz beski, chip tuning mayli, chip tuning qilamiz uni, xavotirim yo'q. Hozir do'stlar qaranglar, men chip tuning hozir qilmayman, uni borib sizlarga ko'rsataman. O'zi nimalar qilsa bo'ladi, o'sha bezotgan videosida ham ko'rgandingiz sizlar, ko'rmagandirsizlar. Beska video qildingiz o'sha haqda. Daj qildilar-da, video qildingiz, men ham bordim, esingizda. Ko'rmagansizlar. Ko'rmaganlar bo'lsa albatta kirib ko'ringlar. Kommentariyada esingizdan chiqib ketmasa qoldiraman. Xullas, hozir mashinani maksimalkasini ko'ramiz. Bundan oldingi maksimalkasi 222 edi. 222 Mers mahsulida, 222 Scorest. Hozir endi tekshirib ko'ramiz. Nechta o'zgardimi? Ana beshga razgon anchagina tez. Bilet dermayet, dermayet, dermayet. O'zimiz o'tamiz, tinchlanamiz. O'tdashasiz-da, bu bilan uchirdingmi? O'chirdim. O'sha beshga. Grafika bilan nima? Grafikasiz nima? Bari ham teksturka ko'rinmayapti, bari bir ham qotyapti. Bilmayman, razrabochiklarga aytish kerak. Qara, 200 qotmayapti. Qotmayapti, teksturka yo'q-da, beshga 266, 200. Bor teksturka. Yo'q, teksturka. Menda bor. Menda yo'q. Manda yo'q. 272 do'stlar. Bila mol. Mana shunda qoldirmayman beska, bitta gap bor. Quyosh endi ruscha edi, o'zbekcha tarjima qilmoqchi edim, normal tarjima bo'lsa kerak, o'shaning uchun aytmay qo'yaman. Mana shunda qoldirmayman beska. Bila amizot. Uchishini qaray, mashina uchishini qaray beska. Mashina ko'rib necha marta aylangandi beska. O, orqasida edim beska, shu paketga tushayotgandim bor-ku. Lekin mashina realni aytaman, beska diskani udashni tanladi lekin. Da, siz beska, men tanladim lekin, mayli. Bittada ko'rdim, bittada yuragim jiz etdi bor-ku mana shu diskka. Bunda qaradim o'zi. Chota bu diskka dedim, meni mashinamga qo'yilish shart dedim. Boshchasiga vashi nirealni dedim. Diskani meni mashinamga qo'yamiz dedim. Imna, realni beska qarayman, chetdan qarasangiz ham chiroyli ko'rinmoqda-da. Balon qishib. Balon da o'zini razvali bor beska ozgina. Sezdingizmi? Ozgina. O'sha bilamanmi o'zini ozgina razval kirib ketdi favoritga adashmasam. Nechu atamsim? Qani beska men ko'rmayapman uni. Men ham. Hozir mashta edi-yu. Hozir mashta ko'rgandek bo'ldim o'shani. Lekin yomon ochdi lekin. Yo'q yo'q lekin sharam. Nazizni qochirdi lekin. Beska nima mashinangiz bor, mashina bilan bosishadigan. Oo, yo, emas, beska. Tur burchak qana tikoy yo'qshagan mashina bor edi. Ha, bunaqa arzon mashinangiz yo'q, beska sekin yuradigan. Bilmadim, beska shunaqa tik toqa deysiz. Kutgandim. Ajdaymi, beska ajdaymi? Ketdi. Kim? Men unga ishlar chiqmadimi? O'z ketishdi. To'ta upravleniya olmadim. Qana ishni upravleniya olmaydi. 200 dek powerot kirgandan keyin. Orqa tortadim. Bunda oldi tortadimi? Полный привет мастер, бы точно было, мам. Да, орку тортарка. Уже начал кот брулить, кот тянет, кот орку тортарка тянет, уже. Блядь. Мам, блин, мадам, мадам, видите, просто орку тортарка, мадам, орку тортарка, мадам, савал берно. Орку тортарка, за нос хотел, все за войну мере. Я же дала. За нос хотел, все. Я не блин, мадам, видите, за автомотор с собой ладно, да? Полный привет, не мне как за нос хотел. Полный привет, алды котар лад, видите. Бля. Ай, бесте. Вообще, лекин барку. Халеля, достлер. Бу енге обновление, хочешь ген? Бля, оторда. Бля, бу енге барку ма? Бля. Котбам болды, отор ген ем, котеп тұрып тазы халей. Улас, достлер, мана. Уже, кинч матта оторды, беске. Кинч матта оторды, ойын. Яна келдам, башқаттам. Eskirmeysa ot chuqur nafas oldingiz. Hay, boya mashita o'tirdi, beski F2 ni bosdim, yurdim siz uchun.
Ha böyle ben otoramadım sefer. Şunu siyem rahmet. Karıcı ahir yapabilirken ota diyeyim okuyan. Halil'e bugün görüyoruz. Şirina Kalios mıydı? Yok, Razval Kalios. Minus 2 evi olsa Halil'e. Kıklamız. Şirina Kalios al. Şiro kıklamız. Oğlum da kıklamız. Halil'e. Bir. Urum kıklamız. Vesete Padveski. Padveski'nin şuramız. Aksman'ın okul durursun. Bile Vezgi moş. Dost. Vezgi moş lan karayın siz. Dostlar indi karayla. Baya 270 mi 280 ket oldu. Maksimal kalsın indi karayla dostlar. Kursu ama. Lekan. Vezgi'nin tezdaş batı Vezgi. Ama karay. İki abi ekranda karak koyuz kani. Yo. Hoş mu yaptım? Hoş mu ya bile? Peksan. Yani minus 2 kıldınız mı? Minus 2 kıldım bir eskiden. Ya Şirin'e kalıyor soğurlaşım gereği mi ki? Alacağım o da. Chip tune'i bu. Anakhanı'ya drift 2. Gereği mi? Razval kalıyor bana. Minus 2. Yok bu en kottası. Bu en bu standarttı. Bu minus 3. O şey 2'de bir eskiden. Yok bir eskiden. Hemen minus 2 mas bu. Yani minus mana Beyske maçta kay minus 2 maçı yok Beyske. Minus 2 maçı yok. Ben gördüm mü? Gördüm videoda. Padveska'nı standart niye koyup koyamadı hazır. Hop. Şirin'e kalıyoruz. Bir basit. Bir koyamız. Padveska'nı şuramız sal. Ol ne? Of şişörsene burası. Padveska'nı. Men mana bunaqa tez yurmayapti chunki men boshqalar tez yuryapti, men tez yurmayapti lekin. Lekin men urilyapti, teksturki urilyapti bizga. Eshitilyapti ovoz, tok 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 degan ovoz eshitilyapti. Ha, mana endi bizga anacha. Turis qani mana chunmayapman borku. Otuvarda. Karoçi baro oynayayım ben bu oyunu. Böldü dostlar. Hemeni kategori rahmet. Bana maçta videonu tüketemizdi. Çünkü boydan beri otuvarda. Ben bileyim ben otuvarda ama oynayayım ben başka bu oyunu. Elbette kriyle hamile kutamış serverde. Korku turgenle de. Başı. Başı ile gel. 3 minut oynayacağız. Otuvarda. 3 minut oynayacağız. Otuvarda. 3 minut otuvarda oynayacağız. Like, hoşçakalın. Abi zaten de.